Bugun qaynonam bilan uchrashuvga chiqdik. Ertalabdan qaynonam ishlariga shoshilib chiqib ketuvdilar. Telefon qilib, "Obedga birga ovqatlanamizmi?" deb aytsam, "Bo'ldi, unda men tomonga kelib tur, 11 gacha kelsang men ham chiqaman" dedilar. Yaponlarni ramyonini pishiradigan oshxonaga bordik. Eng qizig'i bu oshxonada faqat 2 xil menyu bor ekan xolos. Bir xil ramyonda bittasi achchiq, bittasi achchiqmasi chiqar ekan. Qaynonam bilan ovqatlangani chiqqanimizda har safar 2 xil ovqat zakaz qilamiz. Qaynonam menikini, men esa qaynonamnikini yeb ko'rish uchun. Yaponlarni tovuqli ramyoni ekan, eng qizig'i buni bulyoni ko'pikli ekan. Boshida yeyishga sal g'alati bo'ldim, yeb ko'rsam juda ham mazali bulyon ekan. Qaynonamnikini ham yeb ko'rgandim, ularniki juda ham achchiq ekan. Yaponlar ramyonda ramen deb aytishadi. Bu ramenning ichida vermishel va har xil sabzavotlar bilan tuxum va tovuq go'shti bor ekan xolos. Ishonaveringlar, bunaqa mazali ramyonni umrimda yeb ko'rmaganman. Ovqati mazali bo'lganligi uchun bu yerda odamni keti uzilmas ekan. Lekin keyingi safar tovuq go'shtli ramyonda achchig'idan zakaz qilib ko'rmoqchiman, chunki achchig'mas ramyondan tovuqni ta'mi juda ham ko'p kelar ekan. Bu yog'i esa mukbang yoqimli ishtaha. 남자들은 많이 먹어. 국물에다 밥 말아주면 되지. 면 안 먹으면. 밥도 좀. 나 원래 국물도 잘 안 먹는데. Idishni tagida qolgan bulyoniga esa guruchni solib yeyish kerak ekan. Qaynonam oppoq guruchlardan mastava qilib solib beryaptilar. To'g'risi bunaqa qilib yesangiz tovuq go'shtli mastavani ta'mi kelar ekan xolos. Qaynonam ham guruch qo'shib yegandilar. Qaynonamniki achchiqqina mastava bo'ldi. Ovqat yeb bo'lganimizdan keyin marojna yegani bordik. Bu marojna oddiy marojna emas, muzdan tayyorlanadigan marojna ekan. Juda ham qimmat, lekin puliga arziydigan ekan. Qaynonamga men ovqat olib berdim, qaynonam esa menga marojna olib berdi. Bu marojnani yemabsiz, bu dunyoga kelmabsiz. Qaranglar, mangoliy muzni qirg'ichdan o'tkazgan ekan, juda ham mazali. Ovqat va marojnani yeb bo'lganimizdan keyin qaynonamni ishxonasiga kuzatib olib, o'zim esa uyga ketdim.